odamlarda bo'ladi-da, mana 30 yoshdan keyin mana biznesda ishlayotganlarda nimadir ham o'xshashi mumkin, o'xshamasligi mumkin, fikrli keladi. O'zi nimaga kerak bu narsa menga? Men o'zi qiyin kelmayapti, hammanglar ketinglar manda. Yo, menda zerikkan davrlar bo'lgan. Mana shunaqa narsalar bo'lganmi? Men bo'lgan mana 2007-yil, 97-yil ofis market bo'lgan. 10 yildan keyin zerikkanman. Keyin dekisi boshlaganman, noldan boshlab zavq olaman. Buni Radislav Ganda pastdan aytganda, zo'r cho'qqiga erishganlar zerikadi, keyin noldan yana nimadir boshlaydi. Menda mana shunaqa. Masalan, ofis marketdan zerikkan yilim esimda. Dekisi boshlab zavq olganman. Bitta kitobni zabt qilib o'qib bo'lgandek, bitta tog'i zabt etganda zavq olar ekanman-da. Men Sazidatelь noldan boshlab olib chiqqandan keyin zerikaman. Shu nuqtaga o'qib bo'ldim bu kitobni boshqatdan o'qishga motiv. Operatsiyonkada men integrator bilan entrepreneurman-da. Menga protsess bilan administratorlik yomon anaqa napregat qiladi. O'sha uchun menda o'qisan ekan shu uchun Husanjon san boshqa urasan, men nima qilaman dedi. O'sha uchun tabiatan zerikaman, eng katta aybim. Aybingiz emas, odamlar yutug'im ham, kamchiligim ham shu. Sen zerikasan, men boshlagan ishingni keyin boshqalar hosilini teradi dedi. Zerikkanim uchun siz ekib 0 dan 1 ga olib chiqish qiyin, 1 dan 10 ga olib chiqadiganda boshqalar hosilini teradi dedi. To'g'ri menejment qilmasdan kech boraman-da. Delegirat qilib o'ylanib soat boshqa soat chiqib ketdi. Mana undan zerikkanim esimda, dekisdan zerikkanim esimda. Mana hozir o'sha boz aytib Infaktorlar bunda olib qarasa 2007-yildan 2024gacha 7 yil bo'ldi. O'sha Infaktordan zerikman. Lekin bu sizning baxtingiz ekan. Qarang, siz 01 ekansiz, eshitishim bo'yicha. Husnniki 19 ekanlar. Men tushunmayman nima deganini. 01 degani bu mana. Bu qaysi nimalarga asosan, o'chenlarga asosan? Numerologiyami? Yo'q. Astrologiya. Yo'q, unaqa emas. Mana 01 odamlar bor. Ular 0 dan 1 gacha olib chiqa oladi. 1 dan 9 gacha operatsiyonka qilish olmaydi, ana sistema, har kuni bitta ishni qilish olmaydi. Men ham 01 emas, startaperman. Yangi zapusk bemalol qilaman, komandani yig'ishda oson qilaman. Bunaqa narsalarni, to есть fikr keldi, ertaga уже sotuv qilib yuborasiz-da, misol uchun. Уже tez qilib yuborasiz. Yo'q, sotuv etmoqchi, MVP, guruh anaqa yig'ish, например, siz ham aytasiz-ku, yangi loyiha o'ylab topdim, ertaga o'sha syomka. Da. Bor odamlar 1.9, ular, например, 01 части qilish olmaydi. Hech qachon qilish olmaydi. Lekin 01 li 1.9 qilishga qiynalsa, ular 1.9 уже bor narsani masshtabировать qilish oladi, kattalashtirish oladi. Ko'pincha 01 li 1.9 larni topishga qiynalishadi, chunki ko'rmaydi-da, qanaqa qilib ularni topishni bilishmaydi. 1.9 li 01 larni o'zi bu ham odamlar 50 desa, o'shaning uchun bizda oila biznesda baraka bo'lgan. Men 01 bo'lsam, atrofimda 1.9 lar bo'lgan. O'shaning uchun zo'r bo'lgan, lekin mana 1.9 01 siz o'xshamaydi. 01 da 1.9 siz o'xshamaydi. Katta narsaga erishishga. 01 li o'zi o'sha tushunchasi bo'yicha ko'proq xato qiladi. Chunki xato qilmasdan hech narsa qila olmaysiz-ku. Siz hammasini odam qisqada bilmaydi-ku. Xato qiluvchini ko'p xafa qilib qo'yish mumkin ekan. Men shu yerdan keyin ketganman ko'p bizneslarni. Men sen ko'p xato qilsang, Husanaka qatga bormasa mana Husanaka undoq qilgan, Husanaka bundoq qilgan uchun dillarim xira bo'lib ketgan. Korroche deb borganman. Endi Husanakadan sal dam olishim kerak degan narsaga borib borganman. O'zi 01 li o'zi shunaqa xato qiladigan odamlar. 1.9 li masshtab qilayotganda уже mana 01 li xaos bilan ishlaydi, 1.9 li xaos porядокка qiladi. Уже tizimlashtiradi. Tizimlashtirish osonroq-ku, ya'ni pul kelyapti, prodaja bor, produkt bor, уже qanaqa bo'lsa ham uni tizimlashtirish oson. 01 yo'qotsa nima riski bor, shuni gapiravering. Qarang. 01 lar bilan 1.9 lar bir-biriga ish olishsa. Yo'q, ular ikkalasi ham juda ham muhim. 1.9 01 bu tadbirkor. 1.9 li tadbirkor emas, 1.9 li menejer o'zi aslida. Administrator. Administrator, menejer. 1.9 li 01 siz hech qachon biznesmen bo'lisha olmaydi. 01 li 1.9 ular har doim qanaqadir proyektni yangi boshlab berishadi. Katta masshtabga olib chiqish qiyin, chunki sistema yo'q. Lekin bitta narsa bor. 01 larda, misol uchun mana Shirin 01, Barnopamlar, qaynanamlar 01, ya'ni boshqa 01 lar ham bormi? Siz 01 siz. Ularda psixologически mana nimaga boshlayotganligi ham bor-da. Misol uchun Barnopamlarni ham, Shirinni ham, sizni ham ko'proq pul emas, anaqa motivatsiya qiladigan. Признание. Признание. Chunki menda ham shunaqa-da, maqtab qo'yish kerak edi. Молодец deyish kerak-da. O'shaning uchun sizga, men fikrimcha,
mana qildingizda qanaqadir cho'qqiga yetdingizda sizni cho'qqingizni ko'rishmayapti qilgan xatolaringizga ani aytishyapti men xato qildim bu признанияni antonimiku bu ya'ni ayblash yoki там gapirish bu o'shaning uchun sizdan motivatsiya yo'q bo'lib ketadi chunki siz motivatsiya faqat признание qiladi agar misol uchun yoningizga bitta odam olib olsangizda faqat siz har kuni maqtab tursiz Hasan aka zo'r ekansiz Hasan aka zo'r qildingiz anaqa Elon Musk o'xshab raketalarni qo'rasiz tushundingizmi ham chustat qilish kerak endi hayot yaxshiroq ketadi sal qimmatroq qoladi lekin mana siz mana shu точно sizni super silangiz bu haqiqiy tadbirkorsiz noldan hech narsa yo'q joydan yangi proyekt boshlaydigan yo'q joydan yangi narsa o'ylab topadigan o'shaning uchun baribir bu sizni hattoki yo'q joydan hozir yangi model продажи виденlar bor тебе rezultat kerakmi bo'ldi men rezultat beraman mandagi model продажani tizimlashtirib hech kim qilmagan shu O'zbekistonda network bozorida hech kim qilmagan variantni biz ham qilaveramiz hozir men bilaman qanaqa emotsiya orqali networking orqali bu yoqdagi bir hamma best practice shuni bu yoqqa tiqib o'sha model boyatiga такая профессия кофе ich кофе ichishga kelib tavsiya berib odamlar menga ham qadrli ekan deydigan narsa просто unga kerakligini AIDA attention interest desire action e'tiborni jalb qilib qaror qabul qilishga yordam beradigan model bu уже boshqa уровеньda siz уровеньingiz hozir уже boshqa уровень aytadiyu anaqa tadbirkorlar bitta ish bor завтрак обед ужинni bitta o'zi qilish kerak emas mana shunaqa не ешьте в одиночку o'sha vaqtda eng katta сделкалар qilinadi mana 30 kun 25 kun завтракda bo'lardi sizlar bilan bir martami ikki marta shunaqa постоянно qiladigan ish ertalab o'g'lim maktabga qo'yaman завтрак mana kechqurun ujinim bor edi o'g'lim Gonkongdan kelgan choy ayolim ujin qilaylik dedi u ujinni bugunga ko'chirdimda o'zimiznikini kecha o'tkazardim yo завтраklarim yo ujinlarim boyagi networkingda kunduzi endi yo переговорlar yo встречаlar yo u ham обедda совместно nima qiladi lekin ertalabki завтрак bilan kechqurundagi ujinda samaradorlik zo'r fokus ertalab свежий kechqurun hech kim bezovta qilmaydi dahshat qaysi kunni qaysi paytida ishlashni yaxshi ko'rasiz bilmayman maniki ishim shuda общение de mani operatsion emasman de